Farda bugun 27 may, seshanba kuni, bugun kun portlaydi. Havo bulut, ertaga kun ochadigan qilib qo'ylarning narxini tindirib 150 bosh qo'yib, вообще darim qo'yib beraman. Uka, xudo xohlasa, kanalimizda вообще mazax ko'rishadi. Obunachilar laykni bosib, xotirjam o'tirib olishi olsin. Qo'ylarni partiya partiya, 3 partiya qo'yimiz bor. Вообще arzon qilib, narxini kelishtirib qo'yib beramiz, uka. Barakasini bersin. Mana akalar, bu yog'ida qo'ylar. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on qishlog'idan To'xtavoy akamizni qo'y fermalariga keldik. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan, shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga seshanba, 27 may. Bu yog'ida akamiz o'zlar. Assalomu alaykum. Charchamasdan. Yaxshimi, charchamay? Rahmat, Xudo xohlasa, aka. Qo'yda, uka, birinchi partiyasi 25 ta. 3 partiya qo'y chiqaramiz. Hammasini qulay qulay qilib, chiroylab obunachilarga chiqarib beramiz, uka. Yengil yengil chiqadi. Yengil yengil. Laykni bosib, kommentariyani zo'r yozib turishsin, вообще maza qilib berishadi, uka. Bu yog'i arzon bo'laveradi. Arzon bo'laveradi. Qo'yni pashti qulog'i so'ydiganlar, qulog'i butun, badani semizladi mana qo'chqorlar. Eng asosiysi, akalar, qulog'i butunidan so'rag'anlarchi, endi bundan buyog'i qurbonlikka ketaveradi. Yoshlari necha oylikdan buni? Yoshlari 6 oylab plyus olishsa, tevasi bo'lmaganmiz. Balki 7 oylikdir. 6 oylab plyusga olishi olsin. 6 oylik плюс минус atrofida ketaveradi. Sababi buni tepasida hech kim bo'lmagan, lekin akalar, ko'rib turibsizlar, hammasi yirik qo'chqorlar, ichida sovlig'i yo'qmi? Bor, uka. Nechta? 25 ta общий soni, 3 dona sovlig'i bor. 22 ta qo'chqori bor. 22 dona qo'chqori bor, 3 ta Sovlig'i bor. Sovlig'idan bor, lekin sovlig'idan ko'rsatsak bo'laveradimi? Sovlig'i mana ishlab chiqyaptilar. Mana Mana sovliq. Bu ilojini boricha bitta obunachimizga, akalar, tavsiya qilamiz. Mana sovliqni ham badani zo'r. Boqamiz degan akalarimiz telefon qilaverasizlar mana. Mana sovlig'imiz. Bunisi ham sovliq. Ha. Gap yo'q, qo'yaveradi. Sovliqni ham xotirjam. Deyarli qo'chqorlar bilan bellashaver ekan, ha. Qo'shishaveradi, ha. Sentyabr, avgustga qochadigan variantida, akalar. Mana. Shuni shu. Ichida 3 ta bor. 3 dona bor. Qolgani hammasi yirik qo'chqorlar. Erkak qo'chqor bari. Bular endi qachon yetib keldi? Bu uchinchisi. Uchinchisi Mana. mana. Gap yo'q. Xo'p, aka, Bular kecha ertalab kelgan. Kecha ertalab yetib keldi. Yeb ichari hamma yo'lni ko'rib, xudo xohlasa, hamma yo'lni ichilarni qildirib qo'yganmiz. Aka, necha kunga garantiya beramiz endi buni olishsa? Uka, jonidan boshqa hamma yo'lga 10 kun garantiyasini beramiz. 10 kun. Ha, bir oy sotqincha emas. Tilimizga javob qo'yani 10 kunga garantiyasini beramiz. Gap yo'q. 10 kun uylariga borgandan keyin xotirjam sinab olishaveradi. Qo'ydik, tevadan ham bunday qilib oldirib, tevada ko'ring, hamma yo'lni ko'rsatib qo'ying. O'zi Вообще terilib turibdi. Buni Standart. ichida pasi yo'q o'zi, Yo'q. akalar. Mana yoqqanini ushlang, aka, ichida mana. Mana, mana. Ushlang mana. Qo'y mana. Va egizakka o'xshaydi mana jonivorlar, mana turishini, badanini qaranglar lekin mana. Hammasi zo'r. So'ygani ham ketaveradi. Birinchi so'ymoqchi bo'lgan tog'alarimiz bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Hamma so'yaveradi. Bir kishi mol so'yadi, bir kishi qo'y so'yadi. Hamma sharoitga qarab turib ketaveradi. Xudo xohlasa, kelishib chiroylab beramiz. Nechta dedik? 25 ta. 3 ta urg'ochisi bor, 22 ta qo'chqori bor. Uka, chiroylab maza qilib boqadigan qilib, сразу olib borib, anaqa bo'ylari, uka, 70 dan pasti bir ikkita, uchta olib. Qolgan hammasi 71, 72, 70 plyus. Nech puldan deymiz endi narxini? Nima? Gap shu, bo'ladigan bo'ladigan ish qilaylik, soni ko'p. Kesh tushyapsiz-da. 2 million 800 ming so'mdan 12 viloyatga. 2 million 700 ming so'mdan Samarqandgacha. Telefon qilishadi, hamma so'mini chiroylab xayr qilib beramiz. Barakasini bersin mana. 2 million 700 ming so'mdan 25 tasini Ha. olamiz deganlarga Samarqandgacha, akalar, ketaveradi. Qo'yib qo'ydik, hamma standart. Terilib turibdi o'zi. Berilib. Bo'yi 70 плюс минус atrofi. Ha. Xudo xohlasa, kelishib beramiz. Qiziqqa obunachilar uchun lakatsa hamma tashlab beraman. Kelib tevaz ko'rishaveradi. Qancha kami bor endi? Общий summaga o'tib beramiz. Nechi pul? Bo'ldi, gap tekshiraman. 2 million 8 ming O'zbekiston bo'ylab emas, 2 million 700 ming so'mdan o'sha Samarqandniki emas. 12 ta viloyatga 2 million 700 ming so'mdan. Qayeriga o'tib berasiz? Общий summada kelishamiz. Telefon qilishib. Bir yerga olamiz degan akalarimizga kelishadigan joylari bor. Qo'chqorlarni, qo'chqorlarni hammasi qulog'i butun, sovlig'ini eni bor. Ha, sovliginiki eni bor, ha? Ha. Qo'chqorniki butun. Qo'chqor Bir dona qashqasidan bor Bir ekan. dona qashqasi. O'rtasidan bo'lib olsa qanday bo'ladi endi bu? Uka, haydab, mana shuni haydab olaman desa, Ketdi, o'sha summa, o'sha summa. Bunday qilib oyog'idan ushlab tortib olaman deysa, Mana qarang, 2 million 700 ming so'mdan tanlab olsa, optimga yo'l qo'yib bering mana. Yo'q, uka 2 million 800 Ya ming aka, so'mdan yo'q demang, telefon qilishadi. Telefon qilsa kelishib beraman. Barakasini bersin. Yoqqanini 2 million 700 ming so'mdan tanlab olinglar. Videoda oxiricha ko'rishsin. Qo'y 150 bosh qo'y chiqadi. Puli o'ta yengillaridan bor. Ha, bundan ham puli yengili bor. Puli вообще darimlari bor. Ya'ni yangi ro'zg'or qilib yo bir katta-katta hojilar bir pensiyaga yarganga olaman degan hojilar uchun ham qulay-qulaylari bor. Qo'y serab. Videoda oxiricha like bosishaversin. Bemalol qo'ydi, вообще zo'rlardan chiqarib beramiz. Gap yo'q. Bo'lmasa bu birinchi partiyalarimiz. Bundan ketinga ikkinchi partiyalarni ko'rsataveramiz, a. Endi akalar ikkinchi partiyalarimizga pul arzonroq variantidan so'raganlar uchun nechta bu endi? 45 ta uka. 45 bosh. Maza qilib, ko'paytirib, men bola yuraman. Qo'zidan sovliq qilaman deganlar uchun 25 ta irg'aychisi bor. 20 ta qo'chqori bor uka. 25 ta kuzga xudo xohlasa chiroyli qochib, qishiga bo'g'oz bo'lib 5 millionlik bo'g'oz bo'ladiganlardan bor uka. Xudo xohlasa videoda oxiricha ko'rsin, bundan yana pastlari bor. Demak, 25 bosh sovliq, 20 tasi erkak. 20 donasi erkak. Lekin deyarli bir xilga o'xshagan a jonivorlar. Ya'ni bir xil standart. Qo'ydi hammasi chunki mana parda ko'rishaversin. Nari qo'ygan bu qo'y past. Bundan yana pasti bor uka. Partiya partiya bu Ha, pasayib pasayib chiqaveradi. Hammasini dumbasi akalar, tikka dumba ekan. Mana bunga bittada like bosib, telefon qilaverasizlar, shoshilib qolasizlar. Asosiysi narxida deydi, bu necha oylik bu? Buni olsa 5 oylik plyusga olsin, 5 oylik plyus minus atrofida ketaveradi. xudo xohlasa. Hammasi qora kashda. Ha, sovuqlarni bir tomoni, ikki tomoni mana ko'ring, hammasini bo'ylig'i ochiq. Bir xil. Ha, dumbasi osilgan qanaqasi yo'q. Uni siqib ko'p qo'chqor. Qolgani sovuq. Ya qo'ylar chiroyli. Buni maqtash kerak. Qo'y o'zini o'zi maqtansa aka. Bo'ldi uka, hammasini puli hal qiladi. 45 tasini mana. Ming gapirgan puli hal qiladi. Gap yo'q. Bo'ladigan ish qilaylik. Olsin 45 tasi Samarqandgacha 2 million 500 ming so'mdan. Barakasini bersin. 2 million 500 ming so'mdan Samarqandgacha ketaveradi. 45 tasini olganga. Bir yerga. Bir yerga. Kamichi, nech pul o'tamiz endi buni? 2,5dan desangiz, Bo'ldi, 30 kilo ham mana. Darim darim o'tib beramiz. dangal dangal. Oxirisi qo'chqori 2 million 400 ming so'mdan. Sovlig'i 2 million 300 ming so'mdan olsin. Bir baraka. Bir yergachi. Bir yerga 2 million 350 mingdan. 2 million 300 da. Mana. Yo'q, yo'q, 2 million 300 mingdan gap eshittiring. Mog'ara, maydalashma. Hisob kitobi bor-da buni. Hisob kitobini olmasangiz, bir telefondan gapga javob berish hozir 2 million 300 Ana, dan qo'yib, o'lmang. 2 million 300 yo'q aka, unga emas deyishma. Mana 2 million 400 dan qo'chqori, 2 million 300 mingdan sovliq bo'ldi. Aytilganga sotildi. Общий summaga hammasi bir joyga olinsa, chiroyli qilib o'tib beramiz. Barakasini bersin. Ketaveradi bir yerga kelib. Xotirjam telefon qilaverasizlar. Endi bitta, ikkita, beshta olamiz deganlarga qanday Mana, bo'ladi? mana. Mana. Uni qarang, buni pasti yo'q o'zi. Pasti yo'q. Ajradi mana. Ajradi. Ajrasa chiqaveradi akalar buni. Yurishini qarang mana jonivorlar. Ukol vaksinalari bo'lgan, eng asosiysi. Shu bugun qilib qo'ydi, videosi ham bor. Kimga kerak tashlab beraman. Hammasiga qilib qo'ydim. 100 ta qo'yim bo'lsa, 100 tasi qildi uka. Demak, telefon qilishaveradi. Ikkita qo'chqor. Qo'chqor. Qizig'i yo'q uka mana. Chiroylab hammasini qo'chqorni haydab olsa 2 million 400 mingdan, sovliqni haydab olsa 2 million 300 mingdan. 5 tami, 10 tami qizig'i yo'q. Aka, aytilgan sotilmaydi. Xayralari bor, telefon qilishadi o'zlariga chiroyli qilib. Lekin oyog'ini tortib olinsa, sovliqqa ham, qo'chqorga ham pilisi bor. Videolari tashlab beriladi. Bitta-bitta hammasini videoni tashlab metrlab beramiz uka. Barakasini bersin. Xo'p aka, bu so'nggisimi ya yana bormi? Bundan keyin yana ro'zg'or boblarga pensiyadan yig'ib olaman degan hojilar uchun, otalar uchun o'ta zo'rlaridan bu. O'ta qulaylaridan. 40 dona. Ha, 40 ta. 40 ta aytyapman, 150 bosh qo'yib bor uka. Sekin-sekin chiqaraveramiz. Maqsad sotish. Iloyim shu bozorini berib qolsa, xudo xohlasa, shuni qo'yib bersangiz tugatamiz-da. Endi akalar so'nggi partiyalarimizga yanada pul arzonroq variantidan so'raganlar uchun deyarli ikkinchi partiya bilan teng. Badani ham yaxshi bulardi. Badani ko'tavash zo'r. Bir xil tikka dumba akalar, oyoq qo'li uzun, beli baquvvat variantida mana ko'rib turibdilar. Bitta bittada like bosib, jo'natib qo'yaverasizlar shunaqa qo'chqor bular. Qo'chqor, bari qo'chqor. Nechta buni soni? Soni 40 ta. 40 dona. Ikkita obunachimizga mayli, bitta obunachimiz hammasini olamiz deganga ham tavsiya qilaveramiz. Xo'p, Xudo xohlasa pullarni yengil qilib chiroylab qilib beramiz. asosiysi narxida deydi buni yoshlari. Yoshlar 4 oylik plyusga olishyapti. 4 oylik Plyus. Plyus atrofida ketaveradi. Gap yo'q aka. Bitta sarig'idan, bitta oqidan qolgani hammasi qora kashtanidan. Narxi. Bo'ylari 60 plyus uka. Ha, bo'ylari 60 plyus. Narximi bir joyga 40 tasini bir joyga olgan odamga uka 2 million 400 ming so'mdan kami ham bor. Qancha? Bo'ladigan aytaylik. Yopishtirib aytingchi. Samarqandgacha olishsin, 2 million 300 ming so'mdan hammasini olishsin. Barakasini bersin. 2 million 300 ming so'mdan Samarqandgacha qilib beriladi dastlabkilari. 10 tadan bo'lib olamiz deysa qanday bo'ladi endi? Buni pasti yo'q, o'zi deyarli bir xil ekan mana. Ba'zida buni oyog'idan ushlab olishmasa bo'ldi, haydovonga ketaveradi. Ha, bo'lib olsa ketaveradi. Ketaveradi. U yog'ida muammo yo'q. Bittagachi? Bittaga kelishamiz. Bittaga kelishiladi. Plyusga xohlaganlar terib olishsin. 100 ming qo'shib 100 ming plyusga liboyni terib olishi bo'lsin. Xohlagan bitta olishadimi, ikkita olishadimi, oyog'ini tortib olsa 100 ming plyus. 100 ming qo'shib tanlab olishaveradi. Liboyni terib olishaveradi, liboyini. Barakasini bersin. Mana akalar, telefon qilaverasizlar. Xo'p aka, endi bugungi videolarimizga shularmi? Oxirgi mana shu partiyalar xudo xolasa telefon qilsa hammasi kelishtirib beramiz. So'rag'anlar uchun yana topib berilaveradi. Kelyapti. O'zi akalar Bundan pastiga bundan arzoni keladigan prosta kechib ketyapti. 2 million 200 ming so'mdan ham 2 milliondan ham qo'zilar bor. bor so'rag'anlar uchun. Telefon qilsin, tashlab beraman. Qo'y 130 ta qo'y ba'zi 100 ta chiqdi. Telefon qilsa yana qo'ylar bor. Barakasini bersin. Gap yo'q. Telefon qilishaveradi.